Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustech kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Chunki bizning kanalda texnologiyalar olamidagi xabarlarni birinchilar qatorida kuzatib borishingiz mumkin. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam boshladik. 2 haftacha oldin Honor 9X ning light versiyasiga tegishli promo rasmlar paydo bo'lgan edi. Endi esa Pokistondagi dillerlardan birining onlayn listingida ushbu qurilma paydo bo'ldi. Saytda smartfonning asosiy texnik jihatlari va narxi keltirib o'tilgan. Honor 9X Lite 6.5 dimli Full Width Display va 16 megapikselli selfie kameraga ega bo'ladi. Orqa tomonda esa 48 megapikselli asosiy, 2 megapikselli sathi kamerasi va kapasitiv barmoq izi skaneri mavjud. Qurilma ishlashini Kirin 710 chipi bilan birga 4 GB operativ, 128 GB doimiy xotira ta'minlab beradi. Akkumulyatorning tok sig'imi 3750 mAh. Smartfon o'lchami tomonlari 160 x 76, qalinligi 708 mm. Dasturiy ta'minot borasida esa smartfon Android 9 asosidagi MIUI 9 da ishlaydi va Android 10 gacha yangilanadi. Honor 9X Lite'ni $207 evaziga xarid qilish mumkin va saytda oldindan buyurtma berish imkoni yaratilgan. Ammo Honor taqdimot qachon bo'lishi haqida hozircha rasmiy ma'lumot bermagan. Apple ixlosmandlari kutayotgan iPhone SE 2 smartfonning iPhone 9 nomi bilan chiqishi ma'lum. Yaqinda Glovesoz kompaniya uning tashqi ko'rinishini sotib qo'ygan. Biz esa ushbu iPhone'ning qoyilmaqom reklama roligini e'lon qilgan edik. Germaniyaning iPhone Tiger nashri kunigacha e'lon qilgan xabarga ko'ra, Apple hamyonbop iPhone SE 2 smartfonning rasmiy namoyishini 31 mart kuni o'tkazmoqchi. Jurnalistlar bu haqda Cupertinolik korporatsiyasining rejalari bilan tanish bo'lgan manbadan ma'lumot olganini ta'kidlamoqda. Bundan tashqari, taqdimotdan so'ng muxlislar iPhone SE 2 yoki iPhone 9 smartfonni ko'p ham uzoq kutishmaydi. Apple uning savdosini 3 apreldanoq boshlaydi. Avval tarqalgan gap-so'zlarga qaraganda uning narxi 400 AQSh dollariga atrofida bo'lishi kerak. MWC 2020 ko'rgazmasi koronavirus epidemiyasi tufayli bekor qilingandan so'ng ko'plab texnologik kompaniyalar yangi mahsulotlarini onlayn tarzda taqdim etishga qaror qilishgan. Shu jumladan Oppo kompaniyasining sub-brendi Realme ham flagman smartfon borasida shunday yo'l tutdi. Avval rejalashtirilgandek Realme X50 Pro flagmani 24 fevralda namoyish qilinadi. Faqat kompaniya Madriddagi maxsus taqdimot marosimidan voz kechib, onlayn formatda o'tkazyapti. Shuningdek, ishlab chiqaruvchilar Realme X50 Pro ning ayrim texnik jihatlarini ham ochiqlashdi. Ushbu flagman Snapdragon 865 protsessoriga ega bo'lib, 5-chi avlod uyali aloqa tarmog'ini qo'llab-quvvatlashi uchun uning jumlanmasida Snapdragon X55 5G modemi ham mavjud. Flagmanning Super AMOLED displeyida kadr yangilanish chastotasi Xiaomi Mi 10 dagi kabi 90 GHz'ga teng. Umuman olganda Realme X50 Pro kunigacha taqdim etilgan Xitoycha Apple flagmanning to'g'ridan-to'g'ri raqibidir. Ba'zi jihatlar undan kuchli ham. Xiaomi Mi 10 selfie kamerasi yakka modulli bo'lsa, raqibining ekranda ochilgan tirqishda qo'shaloq old kamera bor. 24 fevralda kutilayotgan flagmanning bosh kamerasi esa 4 modul bo'lib, asosiy sensor 64 megapiksellik. Unda yana 20 karralik zoom imkoniyati mavjud. Realme X50 Pro yana 12 GB hajmli LPDDR5 turi tezkor xotiraga hamda 256 GB hajmdagi UFC 3 toifali ichki xotiraga ham ega. Uning 4300 mAh batareyasi kompaniyaning 65 wattlik Dart Charge texnologiyasi yordamida tezkor quvvat oladi. Xitoycha Apple yaqinda Xiaomi Mi 10 flagmanining ilk partiyasini 1 daqiqadayoq sotib tugatgan edi. 18 fevralda sotuvga chiqqan Xiaomi Mi 10 Pro esa ushbu rekordni yangiladi. Weibo ijtimoiy tarmog'ida Xiaomi rasmiy sahifasida ma'lum qilinishicha, Xiaomi Mi 10 Pro flagmanning birinchi partiyasi yanada tez, bor yo'g'i 55 soniyadayoq sotib bo'lingan. Barcha savdo maydonchalari orqali uning savdo umumiy mablag'i esa 28.6 million dollarni tashkil etgan. 14 fevral kuni 1 daqiqada sotib tugatilgan Xiaomi Mi 10 qurilmasining ilk partiyasi ham taxminan shuncha pulga ketgan. Lekin unda partiyaning taxminiy hajmi 50 mingta smartfonni tashkil etgan edi.
Xiaomi Mi 10 Pro modelining standart flagmandan qimmatroq ekanligini hisobga olsak, uning ilk partiyasida taxminan 40 mingta smartfon sotilganini taxmin qilish mumkin. Shu bilan bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.